Ey do'stim, onang hayot bo'lsa, qadriga yet. Ertaga o'tib ketgandan keyin foydasi yo'q. Otang bo'lsa, hayot bo'lsa, qadriga yet. Xizmatini qil, ertaga o'tib ketgandan keyin foydasi yo'q. Mana hozir mani otam yo'q, qadriga yetolman. Qaniydi otam bo'lganlarida, hassada yurganlarida edi. Ey, bir bor derazamni chiriq etib dash chiqsa edi. Do'stim, do'st achitib, dushman kuldirib deyishadi. Shuni qadriga yet ota-onang. Birodar, ertaga kech bo'ladi, ota-onang o'tib ketgandan keyin. Boyliging topiladi, onang, otang topilmaydi. Do'sting topilar, yoring topilar, onang, otang topilmas. Manga o'xshab kuyib qolma, birodar. Senga haqiqatni gapirdim. Ertaga kech bo'ladi, birodar. Do'st achitib, dushman kuldirib.